Rahmat, Qarshidagi rahmat. Endi qarang, qaysi viloyatda Hojiboyga qanaqa kulishadi? Masalan, Farg'ona askiyani koni deyishadi. Menimcha Farg'onada zo'r kulishsa kerak-a Hojiboyga. Deb mendan so'rashadi. Men endi o'ylab ko'rdim. Qayerga borsam e'tibor berdim. Hamma har xil kuladi, haqiqatan ham. Mana masalan, mana shu yerda 5000 odam o'tirgan bo'lsa, 5000 xil kulgi bor. A viloyatlarda ham o'ziga yarasha kulgisi bor. Masalan, Andijonga borsangiz, kuldirayotgan bo'lsangiz, e'tibor bersangiz, zo'r-zo'r gaplarni gapirib, shunday tashlaysiz tomoshabinga, o'tirgan andijonliklar qanaqa kuladi? Bir martaga ol, so'kinib oladi, keyin kulgini boshlaydi. Kulgidan oldin so'kinishlar. Va ol, xarakter shunaqa Andijonda. Farg'onada shu, Farg'onada 2 marta kuladi. Bir marta aytgan gapingizga tushunib kuladi, keyin o'zicha tasavvur qilib ko'radi. Hammaning o'zini fantaziyasi bor, o'zini hammasini, hammaning o'ziga yarasha miyasi bor, o'zicha tasavvur qiladiki, boshqatdan kuladi. Qarang, Farg'onaning kulgisi ikki xil ekan. Shuning uchun ham Farg'onada masalan askarchilar ko'p desak bo'ladi. Har bitta inson so'z o'yini bilan shug'ullanadi yerda. Ertaga kech bir-biriga hazil qiladi. Shuning uchun ham bizda askiya rivojlangan joy bu Farg'ona deyishadi. Endi mana Toshkentda aytgan gapingizni oldinroq tushunib kulish boshlaydi. Shaharda beradi, nima deydi? Aqlli insonlar ham ko'p, masalan, san'atni haqiqiy muxlislar ham shu yerda-da. Gapingizni oborasiz, hali aytmasizdan turib kulish boshlaydi, aytib borsa portlab ketadi tamam. Oldindan sezadi Toshkentda. Endi mana bu yoqqa qarab o'tsangiz, masalan, Sirdaryo oblasi, Jizzaxga qarab boraversangiz, ayniqsa Jizzax oblasida umuman boshqacha. Masalan, Jizzaxda gapirganingizdagi mazza qilib kuladida, kulgandan keyin "Oo!" deb baqirib yuborishadi. Bu ham o'ziga yarasha bularning bir yo'li. Endi u yoqqa Samarqandga borsangiz ham mazza qilib kulishadi, Buxoroga borsangiz ham, Buxoroga qarab sekin boraversangiz, sekin kulgan pasayib boraverasiz sekin. U yerda bilasizlarmi, masalan, shoirlarni she'rlarini, g'azallarini tahlil qilishadigan odamlar bor kerak bo'lsa. Eski qadimiy jon 2500 yil bo'lgandan keyin tarixi, san'ati ham shunga yarasha. O'sha har xil masalan, ochiq baqirib kulish yo'q u yoqda. Masalan, kuladida hurmat bilan ichida shu qotib qolsa ham yaqtiraveradi, ko'karib ketsa. Qanaqadir bir ilgari poytaxt bo'lganda masalan, butun dunyoga tanish joylarda bular. O'shuning uchun ichidan bir madaniyat bilan kulishadi, qoyil qolasan. Qoyil qolish kerak-da. Bir Buxorolik otaxon labahovuzda aylanib yursa, bir negr o'tirganmish, turist. Qop qora negr charchab qolganmi o'tirganmi shunday qilib, labahovuzga qarab o'tirsa, bu ham sekin kelib turdi. "Ha bolam, tushingni suvga aytyapsanmi? Namcha qorayib ketding. Manimcha Sirdaryodan bo'lsang kerak-a?" Topdim, dehqonsan, dehqonsan, fermer bo'lsang kerak. O'zingni oldirib qo'ysang-ku bolam. Bu yil piyoz ekdingmi, yerang'o ekdingmi? Endi nima ekkan bo'lsang ham, o'sha nima deydi, o'sha haligi payzim bilan bergan bo'lsin, lekin o'zingni oldirib qo'ymagin unaqangi. Ertalab vahli turgunda soat 11gacha ishlaganda yotki bir soyajaga kirib olib. Keyin masalan, soat 5dan keyin, abetdan keyin 9-10gacha ishlasang bo'ladi o'shani bo'lsa. O'zingni o'zing oldirib qo'ysang, kasal basal bo'lsang kim qaraysan keyin? Deb tursa, hali negram bunday bir qarab qo'yibdi. O'g'lim bu birinchi marta kelishga o'xshaysan, kelganga o'xshaysan. Men yoshligimda mana shu o'rtalarda katta bo'lganman. Xullas, mana shu atrofda tug'ilganman. Mana shu binolar oldin juda bir xarob bo'lib yotardi. Mana mustaqillikka chiqqanimizdan keyin remontlar bo'ldi, chiroyli bo'ldi. Qara, tilla ranglarni yuritgan, hamma yer chiroylik. O'zim ham havasim kelib ketdi, tomosha qilib o'tiribman. "Bolam, nega indimayapsan?" desa, "Ya по-вашему не понимаю. Я африканец, вы понимаете?" Ya afrikanis, ha, ti afrikanis, ya shafrikanis dermiş qaray. Shafrikanam bir eski qadimiy joylardan biri qaray, hazilni qaray, afrikanis deb shafrikanis debdi. Mana hazil Buxoroda ham hazil bor, lekin o'ziga yarasha. Mana ko'p so'rashyapti, Hojiboy aka, nega endi konsertingizni kulgining 97 xili yoki turi deb nomladingiz, deb mana so'rashyapti. Men buni sizlarga aytib beray, 100 xili desam ham bo'lardi. 150 xil desam ham bo'ladi, lekin men isbotlab berishim kerak edi. O'sha uchun 97 xiliga kelib to'xtadik. 97 xil kulgi qayerdan paydo bo'ldi Hojiboy aka? Bu fikr degan savol tug'ilishi mumkin. Lev Nikolayevich Tolstoy buyuk yozuvchi, buyuk ajoyib faylasuf, olim, rus olimi yozuvchisi Yasnaya Polyanada dachasida dam olib yurgan paytda kelgan mehmonlarning kulgisini yozib qoldirgan ekan. Qarang, 97 xil kular ekan inson. Inson 97 xil kular ekan. Shuni o'z ko'zi bilan ko'rib yozib qoldirgan. Endi masalan, inson hali aytib o'tganimizdek, mingta bo'lsa ming xil kuladi. Lekin u odam ko'rganini yozib qoldirgan. Endi o'zbeklarda qanaqa kulgilar uchraydi? Bizda kulgilarda eng zo'ri uchraydi. Masalan, kulish, bu ham bir kulish, umumiy olganda kulish. Ikkinchisi, ijeyish, ishayish, tirjeyish,
jilmayish, tabassum qilish, miyig'ida kulish, kulimsirash, xandon otib kulish, zaharxanda, shakarxanda va sigaret xandasi ham bor ekan. Endi qarang, men sizlarga endi tushuntirib beray. Jilmayish qanaqa bo'ladi, jilmayish. U jilmay, ko'p jilmayma deymiz. Jilmayish qanaqa? Mashinalashtirish jilmayish ekan. Mashinalashtirish jilmayish. Endi iljayish bor, iljayish. Ko'p iljayma deydi-yu. Iljayish sal boshqacharoq, iljayish, iljayish. Endi ko'p kudirgan kallaga o'xshab tirjayverma deydi. Bizda xalqimiz orasida shunday gap bor, tirjayish. Xuddi kudirgan kallani ko'rganmisizlar? Masalan, qo'ydi, kallasini kudirib qo'ygan-ku. Faqat tish ko'rinadi va yeydi. O'shina kuladiganlar ham bor. Qarang, endi masalan yana kulgilarning turi bor. Onaxonlarga joy beringlar, onaxonlarga. Mana shu yerda bo'sh joy bor ekan, o'tirib olaveringlar. Qarang, ijish. Endi tabassum qilish bor, miyig'ida kulish bor. Miyig'ida kulish qanaqa kulish? Miyig'ida kulish eng kulgilarni kulgilisi ekan. Kulgi uyg'otuvchi kulgilardan ekan. Masalan, mashinada bo'ladilar. Basharangizni teng yarmi kulib turadi, teng yarmi kulmay turadi. Miyig'ida kulish. Mana bu yerdan qaraysiz kulyapti. Bu yerdan qaraysiz kulmayapti. Qarang, kulgi uyg'otuvchi kulgilar ekan bular. Yana ba'zi bir ba'zan shunday kulgilar borki, eshitib hech gap yo'q, hech gap yo'q. Uzr, biz oldira boshlab qo'ydik. Stanislavski aytgan, tomoshabin aybdor emas degan. Zritel ni vinovat degan. Biz aybdor. Biz aybdor. Biz endi 7 ga deganmiz, birimiz 7.5 8 ga boshlash kerak ekanmi? To'g'rimi? O'zbekchilikda. Soat 10 ta ham 7 dan uyda o'tirgan. Boramizmi? Kelinglar, bo'linglar. Kelgandan keyin sekin, kela to'lib qopti odam boshlanib ketdi. Kelib, mana endi joy yo'q endi. Hammasi bir-birining joyiga o'tirib olgan. Bu ham o'zbekchilik. Yevropada, Rossiyada unaqa joy talashmaydi. Uni oldi tomosha boshlanishdan yarim soat, 10 minut oldin kelib o'tirib, hamma o'zining joyini egallab oladi. Kim mashinada o'tirishadi? Bizda ham kirib keladi, joyimiz turib olasiz, biz joyimiz ekan. Aka, mana bu yerda, u ham turadi, mana bu yerda. Endi kulgi uyg'otuvchi kulgilar bor ekan. Kulgi uyg'otuvchi kulgilar. Ba'zi insonlar kuladi, o'sha o'zingizcha bir kulasizda, keyin hali odam kulib o'tirganini eshitib qolib, unga qaramay kulaverasiz. Masalan, ba'zi birlar bor, shunaqa kuladi. Ha, deb kuladi. Bo'ldi, qolganligi jim o'tiraveradi. Yana qiziq gap kelib qolgan paytda. Tamam. Ba'zi birlar bor. deb kuladi. Qara, u kulgini ko'rgandan keyin siz kulaverasizda. Endi samimiy kulgi bor. Samimiy kulgi do'stingizni ko'rganda yuzda bir tabassum paydo bo'ladi. Samimiy kulasiz, haqiqiy kulasiz. Yurakdan oddiy gaplarni gapirmasam, samimiy kulgi o'zida paydo bo'lib turaveradi. U hech qachon yo'qolmaydi. Lekin ba'zan shunday kulgilar bor, kulgilarning shohi deydi. Masalan, xandon otib kulgan odamni ko'rsam, havasim keladi. Xandon otib kulgan odam haqiqiy mazaq kulgan odam bo'ladi. Yurakdan kulgan bo'ladi. Bir martaga portlab ketadi-da, o'zi bilan o'zi bo'lib qoladi. O'sha shunaqalarni ko'rgansizlar, man bittasini kuzatdim, shunaqa odam bittasini kuzatdim deb mana shunaqa kulgan. Ha! Nafas ololmayapti u bechora. Ko'karyapti qarasam basharasi. O'sha bir martaga ha degan paytda ichidan g'ubor, g'am, g'usra chiqib ketib, klapin bekilib qolgan. Endi qaytib nafas ololmayapti. O'shunaqa odamlar mabodo yoningizda atrofingizda o'tirgan bo'lsa, yordam qilishingiz mumkin. Orqasiga qarshi turib qolsa, klapin paqqa ochilib ketadi. Tirik qoladi keyin, olib kelib. Birinchi gul qarshak. Muxlis, rahmat.
Bugün biz dostlar samimi kulamız. 97 xil kulgu emas, 100dan oshiq kulgularni bugun o'z ko'zlaringizga ko'rasiz. Albatta, yoningizga e'tibor berib o'tirsiz ko'rasiz. Ba'zi odamlar bir kulayotgan paytda mazza qilib qolsa, juda ham pishiqdi bular. O'zini tizzasi ko'rmasa, yonidagi tizzasi ko'rib o'tirib ajoqiz. Qars, qars bo'ladi. O'ka, ketdi bo'ldi. Desa, oyoq ko'ryapman. Yelkasiga qo'yib, "Aka, kasalmanman, o'zim urmay" dedim. "Kasalmanman" dedi. Qarang, battar u siz joningiz og'rursa battar kulaveradi. O'shunaqa odamlar bor. U shunaqa odamlarga e'tibor bermang. Ba'zan bular masalan bunaqasi ham qo'yib yuborish mumkin-da bashiraga qarab. O'sha yesanlarga o'tirib olsangiz, yoki bo'lmasa akad o'zini bir turtib qo'ysangiz, o'zi kelib qoladi o'sha odamlar. Qarang, haqiqatan ham kulgili gaplar ko'p ekan, ayniqsa kulgi uyg'otuvchi kulgilar ham bor ekan oramizda. Men yaqinda bozorda yuribman, mashina bozorida yuribman, balon sotadigan joyga kelib qoldim-da. Endi tanib qolishib, hammasi ergashib yurishdi menga, muxlislar. Hoji aka nimadir ekan, nima gapirar ekan, qanaqa kulgi bo'lar ekan, avtograf berarmikin, qanday holatdan chiqib ketadi deb hammasi kuzatib yurishdi endi. Bepul tomoshada endi yurishdi xolos. Hali balon purishi oldikin, ukalar bu balonlar sotiladimi desa sotiladi. Bizga Koreyski Nexia'ni balondan kerak desa, aka yumshog'idan zo'ridan bor. Siz uchun dedim, mana dedi. Rahmat, pulim turadi dedi, oldik. Hozi hoji aka bitta iltimos bor dedi. Ha, sen konsert qachon dedi. Uyim ko dedim. Shuncha pul sarflab reklama beryapmiz, hali qachon bo'lishi bilmaysanmi dedim. 3 kundan keyin konsert dedim. Iltimos, bitta bilet tashlab kelsangiz dedi. Bitta bilet tashlab keting menga dedi. Men aytdim, uka dedim, sen ko'chada balon ko'tarib yurmaysan-ku dedim. Ha to'g'ri, men ham ko'chada bilet ko'tarib yurmayman-ku dedim. Men bozorga keldim, balon bozorga. Ha, sen ham dedim, o'sha xalqlar do'stlik saroyiga kassaga borasan dedim. Balon bo'lsa olaman dedim, hozir balon bo'lmasa olmasdim. Sen ham bilet bo'lsa olasan, bo'lmasa ketaverasan dedim. Desam odamlar to'planib qolibdi, nima bo'ldi o'zi, tekshiribmi? Bitta nima bo'ldi, janjal bo'ldimi? Yo'q, ochib ekan. Nima qilib turibdi endi? Ertaga bormoqchi edik. Endi o'zingiz ko'rib qo'ya qolamiz. Bitta yangisini aytib bering. Bitta yangisini aytib bering dedi. Shartibda yangisini aytib berdim. Hammasi kulib qarshi chovurdi. Bozorda kim ko'p, bekorchi ko'p, adashib yurgan ko'p. Urush keldi, urush keldi, odam to'planib ketdi, o'zim ham xotirib qoldim. Militsionerlar churr, ey, nimaga bo'ldi bu yerda? Tekshiribmi? Dudu, qarang, yana bittasi kirib keldi, hoji aka, uzr, men eshitmay qoldim. Menga bitta yangisini aytib bering dedi. Hali kech kelgani. Ey, uka dedi, nimaga menga ish buyurasan san dedi. Men senga ish buyurmayapman-ku dedim. Sen nima ish qilyapsan o'zi betasan? Ha, biz aravada dedi. Aravani to'rt-to'g'ri uka dedim. Yo'q dedi. Qarang, haqiqatan ham har bitta gapimiz kulgili bizni. Mashinaga bozorga borgandan keyin mashin ko'rmasdan iloji yo'q. Mashin bozorda balondan qaytib kelsangiz bo'lmaydi. Mashin bozorga o'tdik. Mashinalar to'lib yotdi. Yangisi ham bor, eskisi ham bor, Lacetti ham bor, Mercedes ham bor, BMW ham bor. Xullas, yangi chiqayotgan Koreyaning mashinasi ham bor. Hammasidan bor, avtobus ham bor, traktor ham bor. Xullas, hamma sotilyapti. Mercedes oldi ekadik, chiroyli mashinalar ekan, ha, bizga ham nasib qilsin deb. O'ri bu aqlli bolalar, aqlli bolalar. Mana mana Yevropacha gul berish. A bular ekan-ku. 21-chi asr qoil. Mana hech kim o'rgatgani yo'q. Shunday qo'yib ketyapti. Haykalni poyiga qo'ygandek. Qani mashinada turibsiz bolam aka? Mashina turib turing, ilmas. Xullas, mashina bozorga bordik. Valijon Somsiyev, qarsaylaringiz. Ajoyib ukamiz. Ajoyib ukamiz. Chopon, rahmat uka, rahmat. Shogirdlar har konsertda kelishadi, albatta bularga ham Xudo foiz bersin. Mana shunaqa bizni bularni konsert shilapani ham kiyaymi? Rahmat uka, rahmat. Endi davom ettiramiz. Hali ham joylashmadinglar. Men bilan chalg'ib turibman, sizlarni ko'rmasin deb. Davom ettiramiz. Qayerda qoluvdik? Mashina bozor. Mercedes oldi kelib bizga ham nasib qilsin, zo'r mashina ekan. Bu mashina sotiladimi desak, hojibayga sotiladi dedi. Bu mashina nima deb yuradi? Benzindanmi, saralikadami yoki dizelnimi bu? Nima deyiladi bu desam, hojibayga xuddi o'sha saralikada yuradigan mashina bo'ladi dedi. Agar xohlasangiz, mana dizelnisi ham bor sizga dedi. Arzonroq tushadi dedi. Agar rostdan mashina olmoqchi bo'lsangiz, menga men maslahatim sizga dedi. Mana bu mashinani oling, mashina Mercedes oling dedi. Nega desam, ha bu gazda yuradi bu dedi. Siz uzoqlarga ko'p yurasiz, sizga arzonga tushadi dedi. Bittasi qiziq chiroq ekan, nima dedi? Hojibayga mana Mercedesimni oling, havoda yuradi deydi, qarang. Havoda yurarmish.
haligi atrofimda kuzatib turganlar hammasi kulyapti. Endi bundan ham zo'r gap topish kerak. Endi hoji o'g'iga gap topolmasa kerak deb o'ylab turuvdi. Qarang, gapni qarang. Bu havoda yuradi dedi. Men ham siraz bo'ladim. Gapda yuradigan yo'qmi dedim. Menga gapda yuradigan kerak, o'shani qidirib yurib qoldim. Desam Halibalar nima dedi? Hoji o'g'iga unaqada sizga yaxshi ekan dedi. Mashinaga o'tirib olasiz, gapirib ketaverasiz, mashinaga ketaveradi dedi. Sizga ham yaxshi ekan dedim. Qanaqasiga dedi? Siz meni kastamni sotib olasiz dedim. Kichkina kastdan dedim. Shunday qo'yib qo'yasiz menga tomonga dedim. Aylantirib aytaveradi, aylantirib gapiraveraman, gapiraveraman. Siz ham ketaverasiz, ketaverasiz, ketaverasiz dedim. 700 so'mga bitta kasta sotib olsangiz, 7 yil yurasiz bepul uka dedim. Hammasi qarshi chiqardi sizlarga o'xshab.